Uncha shirin bo'lasan. Men senga beraman. Assalim mana, assalim mana. Ha? Chiroyli tasvir. Jonim mani ehtiyot bo'l. Yo'q. Asalim, o'shdan keldingmi yugurib? Yugurib kelibdi o'shdan asalim mani. Isming nima sani? Jahongir. Jahongir, ismim Durdona. Bilaman, man sizni Sibirda ko'p ko'rdim. Sibirda? Ha? Da? Ha? Sani mashinada aylantirib kelgan bola emasmisan? Hasan mashinada aylantirib keluvdimi? 10 000 berdingiz. Ha? Mani mashinada aylantirib kelgan bolam-ku. Kakasi turibdi asalari. Men pul beraman. Obobi to'g'ri. Obobi to'g'ri. Yo'q. Qo'rqasizmi? 100 000 Bu sandan katta bo'lganiga 50 000, san kichkina bo'lganiga 20 000. Yana 20 000 bering. Naqd pulingiz bormi? Mana bor ekan. Mana yana 15 000, shunda nechi pul bo'ldi sanda? 35. 35 000. Hisoblab chiqaringlar. Bo'ldi. Mana. Rozimisizlar? Roziman. Qani duo? Yaxshi joyga kelin bo'lsinlar, boy bo'lsinlar. Ha, yaxshi joyga kelin. Lekin подарка. Boy bo'lsam mana подарка. Obobi to'g'ri. Yo'q. Oh my God.